Pora olish ham, uni taklif etish ham jinoyat aslida. Buni bilsak-da, ba'zan oramizda hamma narsa pul bilan hal bo'ladi deydiganlar ham topiladi. Surxondaryo viloyati Uzun tumanida yashovchi fuqaro qaltis vaziyatni yumshataman deb qarindoshini ham jinoiy harakat sodir etishga undaydi. Batafsil navbatdagi lavhamizda. Uzun tumani Obzaray mahallasida yashovchi fuqaro o'zining yashash uyi hovlisida umumiy og'irligi 23145 gram opiy giyohvand moddasi sotayotgan vaqtida ushlangan. Qisqa fursatda mo'mayda daromad topish ilinjidagi bu qonunga xilof harakat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbirda fosh etildi. Ashyoviy dalil bilan qo'lga tushgan qonunbuzarning qarindoshi 1990 yilda tug'ilgan fuqaro holat yuzasidan tergovga qadar surishtiruv harakatlarini o'tkazayotgan tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining birinchi o'rinbosariga qarindoshiga nisbatan javobgarlikni yengillashtirish va ishni ularning foydasiga hal qilib berish taklifi bilan keladi. Va tabiiyki taklif quruq emasdi. Bu xizmat uchun 2000 AQSh dollari miqdordagi pul mablag'lari pora sifatida taklif etiladi. Uzun tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining birinchi o'rinbosari bildirgisiga asosan Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Uzun tuman bo'limi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi tuman prokuraturasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda qonunbuzarning qarindoshi 2000 AQSh dollari miqdordagi pul mablag'larini ichki ishlar bo'limi boshlig'i o'rinbosarining xizmatxonasida pora sifatida berayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211-moddasi birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.